Bugün Xalq Demokratik Partiyasının 12-ci qurultayı bo'lib o'tmoqda. Unda partiya tomonidan hududlarda saylangan deputatlar, Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputatlari va jurnalistlar ishtirok etyapti. Muxbirimiz Doston Ismoilov ham qurultoyni kuzatmoqda va biz hozir u bilan jonli efirda qurultoy tafsilotlarini bilishga harakat qilamiz. Doston, assalomu alaykum, marhamat, siz efirdasiz. Assalomu alaykum hamkasblar. Darhaqiqat ko'rib turganingizda yana paytda Xalq Demokratik Partiyasining 12-chi qurultoyi o'tkazilmoqda va unda bir qator Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, Markaziy Kengashning a'zolari, faollari ishtirok etishmoqda. Umuman qurultoy kun tartibidan ikkita masala o'rin olgan. Biz hozir o'sha kun tartibidagi masalalar haqida batafsil bilib olish uchun Markaziy Kengash raisi o'rinbosari To'lqin aka To'raxanovga yuzlanamiz. Assalomu alaykum To'lqin aka. Bizga kun tartibidagi masalalar haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Katta rahmat. Saylov jarayonining eng qizg'in paytiga kirib kelyapmiz. Saylov kampaniyasining eng qizg'in payti bu nomzod ko'rsatish va uni dasturini qabul qilish jarayoni hisoblanadi. Mana shuni ikkita masala qurultoyimizda muhokama qilinyapti. Xalq Demokratik Partiyasidan prezidentlik lavozimiga nomzod sifatida Maqsuda Azizova Borisova nomzodi hozirgina delegatlar tomonidan ma'qullandi. Hozirgina yana shuningdek nomzodimiz o'zini saylovoldi dasturi bilan delegatlarni tanishtirdi. Nomzodning saylovoldi dasturi asosan 9 ta yo'nalishda maqsad vazifalar belgilangan. Nomzodimiz saylov kampaniyasida asosiy bosh shiori iqtisodiy resurslar barcha uchun degan shior bilan chiqishini ma'lum qildi va bu delegatlar tomonidan, partiyadoshlarimiz tomonidan olqishlandi. Chunki bu shior partiyamizni platformasi, siyosiy platformasining o'zagini, negizini tashkil qiladi. Bu shiorni nomzodimiz shunday izohladiki, mamlakatdagi iqtisodiy resurslar kambag'al aholini kambag'allikdan chiqarishga xizmat qilishi kerak. Shuning uchun nomzodimiz 2030 yilgacha bo'lgan davrda mamlakatimizdagi 4-5 million aholi bo'ladigan bo'lsa kambag'al qatlam shuni kamida 2 barobarga qisqartirish bo'yicha g'oyani, o'zining maqsadlarini ilgari surdi. Shuningdek, qishloq joylarda aholini uylantirayotgan masalalar bo'yicha ham nomzodimiz bir nechta takliflarni ilgari surdi. Shulardan biri bu qishloq o'qituvchisi dasturi. Qishloq o'qituvchisi dasturi shunday dastur bo'ladiki, bu ma'lumki hududlarda malakali mutaxassislar, chet tili, ingliz tili o'qituvchilar yetishmaydigan hududlarimiz bor. Mana shu hududlardagi kadrlar taqchilligini hal qilish uchun nomzodimiz taklif qilyaptiki, qishloq o'qituvchisi dasturi. Qishloq o'qituvchisi dasturida o'sha hududda o'qib, o'sha hududda yetishib chiqqan malakali, salohiyatli yosh kadrlarni davlat qo'llab-quvvatlovi asosida ta'lim oldirib, o'sha hududda borib ishlab berishi va o'sha hududdagi yoshlarni sifatli zamonaviy ta'lim olishini yo'lga qo'yish tashabbusini ilgari surdi. Bu nima uchun muhim? O'sha hududlardagi yoshlar yaxshi o'qib, yaxshi bilim olsa, demak u yaxshi ertaga hunar egallaydi, mutaxassis bo'lib yetishadi. Yaxshi mutaxassis bo'lgandan keyin u o'zini hayotini izga soladi, o'sha hududni rivojlanishi uchun xizmat qiladi, hissa qo'shadi. Ma'lumot uchun sizga rahmat To'lqin aka. Hamkasblar, bugungi qurultoyning batafsil ma'lumot bilan yana biz kechki dasturlarda sizni batafsilroq tanishtirib o'tamiz. Ma'lumotlar uchun rahmat Doston, salomat bo'ling.